Assalomu alaykum, Moskva Sport TV kanalining obunachilariga, sizlar yaxshimi, durustmi, sizlar hammalaring yaxshimi? Bugun 20 may shanba kuni soat 11:30, havo 24 gaz suv. Bugungi videorolikda 7-chi posilkadan boshlab olaman. Ana mana shu velosipedda через Горгаз, через Сталинский поселок, через воздушный переход. Мана Бабаджон Ғафурымызды шахрыны, базарыны, фарабан базарыны алды дарозасыдан кіріп, арқасыдан шығып, ішлерге чисиомге қылып, беріп, көрсеті беремен. Бұл видеороликті олыштан мақсат, яна Россияды көп, анче, 1-2-3 ил юрген, соғынген, акукелі, опа сингілі, шу инсонларге көрсетіш. Сіледен фақат подписке бітті лайк, bizdan videorolik. Yaxshi-yaxshi videoroliklar chiqarish. Qani bilmasam ketdim men bular. Qaytdan kelyapsiz. Qaytda edi bular. Siz qayoqqa? Ninachi ishlamayapsizlar? Hali ninachilar chiqqani yo'q. Hali chiqqani yo'q. Bir aylanib kelay borib. Bozorlan. Chatchab kelib uxlaysizmi? Ay, chatchab qolsam, ancha chatchasam kelib uxlayman da, nima qilaman? Kusvil kompaniya betta ham ochilganmi deb hayron bo'lib qarab turibman. Kia Optima. Lekin Tojikiston nomerida. Алдынги эски вулканизация. Алям шлей. Кызыл заправки.
Arum Oil Gülü sürüktü aldı. Торговой базы гетип келомманызы. Erkam şiir bitmezdim, yozmazdım gazel. Maftun ham yetmegen, birorta güzel. Koşik ham aytmazdım, çirtmezdim rubob. İşk degen tuyg'udan chekmasdim azob. Qo'shiq ham aytmasdim, chertmasdim rubob. Ishq degan tuyg'udan chekmasdim azob. Oydin tun qo'ynida sanab yulduzlar. Baxt ham qidirmagan bu qora ko'zlar. Menga ilhom bergan o'zingsan suruv. Qalbga qo'shiq soldi uchrashuv. Menga ilhom bergan o'zingsan suruv. Qalbga qo'shiq soldi o'sha uchrashuv. Sog'inganda seni hamrohim rubob. Qo'shiqlar bo'ladi dardimga malham.
ol muhabbat Yoh misralarda Körsatib cemal Sevasan mu deysen Birasan savol Bu sora men uchun keladi malol Yor seni sevmaslik emasmu o'l Bu sora men uchun keladi malol Yor seni sevmaslik emasmu o'l Yor seni sevmaslik emasmu o'l Yor seni sevmaslik emasmu o'l Тепло возле трубки. Круг памяти Бабажан Гафуров. Farg'on bozoriga ham yetib keldi.
Помидор 13. 12 ga ham bor ekan pomidor. Помидор нечего лекан? Бодринч? Турсаму? Авангард я не чул. 76. 76. Нохотчи. Гуншларингиз не чул да? А мошингиз чи? Мошлан 13. 13. Ай, Помидор нечего лека? Там да вон то. Нечего бодрин. Горсом бодрин. Лимонла келас канча да? Он сак киза. Там мадлик да? Лимонла келас.
qishda arzonida. Qishda arzon. Savoq hammasini. Ancha qimmat. Azaloq qilmi? Belen. Ha. Chiarimdan buni. Kartoshka sabzidan chiqadimi ulat aka? Sabzini 4 so'm. Sabzi 4 so'm, kartoshka. Men 8 so'm. Lekin zo'r va. Kartoshka bilan piyozchi. Piyoz bilan kartoshka. Piyoz 4 so'm, ulni nech puldan bo'ladi? 230. Gurunchi. 12 13. Qaysi biri? Bunisi 13, bunisi 12. Mana shu 13 deganingiz qancha suv ko'taradi? Bir bo'g'indan oshiqroq. 10 50 kelasi 230. Bozor. Endi chorshanba kuni odam qaynaydi. Bozor o'zi chorshanba kuni. Kirashkalar nech puldan? 1.5. Levernisi 2, kartoshkalik 1.5.
Masjid keras kelam ini normal. Yaxshi. Yog'di hidi yo'q. Bozorning orqa darvozasidagi. Tuğra şiiri var ki yoruldu ya. Ne faravan bir çekir. Thank you.
Paravon bozorining 2-etajı. Kam bozuldu. Yakıman keçi geldi mi? 12, 12 yarım bir bel oldu da sor. Zedi. Thank you.
ki bu adam bitti, o darılıp yattı. Çelsem... Проезд. Встречка в Ланаре. Вазир Афган Манол Ксимфони Хилти Марыф Ако. Mana endi siyomga qilib sekin qaytdim. Uy tomonga qarab. Poyiz yo'l bilan. Aldım bana şu joyla lan. Aldın indi kaç o? 96-97 yılı. Şimdi biz küçüğüne bolu bugün. 5 yaşar, 6 yaşar, 7 yaşar.
Maşitler falan borup gelirdi peşkom. Peşkom velosipedde. Vokzal, kışlok, sifsor, garaj. Bunda betli açıqıdı betli. Bana bu zidaniyle yoktu. Şetten doğru götüp getirildi. Göt açıqıdı. Bana şetle falan borup gelirdi. Keçesi 2 mi, 12 mi? Farkı yok. Kalktı mı? Sana mı çıkıp kola olsan da olsun? Kanalga düştü. Yo yo, YouTube'da ne kanal gidiyor mu? Olu yürüdü. Şimdi YouTube'a çıkasın. İşte mi? Kayıttım bozorda. Ana уже съёмки кылып кайтып келдим а. Велосипедте прогулки кыламан десеңлериң 10-10 ярым кечеде, саат сахар 6-дан 10-10 ярымдан кийин уже кысып кетади хава. Велосипедте сал кыйналат адам. Xullas kalom bizni bugungi videorolik marrasiga yetdi. Kimda qanaqa fikri bo'lsa kommentariyada qoldiringlar. Yana qayolani siyomga qilish kerak. Qayoli sizlarni qiziqtiradi. Kommentariyada yozsalaring, men borib o'sha aytgan joylardan siyomga qilib ko'rsatib beraman. Sizlardan faqat like, podpiska, bizlardan yaxshi-yaxshi videorolik chiqarish. Hammalaringiz sog'lig'ingiz salomat bo'linglar. Keyingi videorolikda ko'rishguncha. Hayr sog'lik.